Çünkü Resulullah Aleyhisselam etenler ki, kimi ahirgi gapi La ilahe illallah bosa, yani Allah bitti degen manodagi söz bo'ladigan bo'lsa, albatta u cennetga kiradi degan. Bir ota o'g'illarini chaqirayotgan ekanlarda, o'g'lim, agar men o'lganimda iymon bilan o'lganimni bitta belgisi bo'lsa, mana bir kun ranimat sinibda odamga dam solib o'tirganimizda 3 marta Alloh o'zingga shukr deb balad balad aytib o'ldi-da. La ilahe illalloh demadi. Lekin o'zbekcha Allah o'zingga shukrni 3 marta aytdi, 3-uncisi gap chiqmay qoldi. Ana shu iymonning belgisi bo'ladi. O'sha ota aytgan ekanki, o'g'illarni to'plab, men o'lganimda agar iymon bilan o'lganimni alomatini sezsalaring, xalqqa ziyofat beringlar degan ekan. Ey dadajon, nimaga siz o'lsiz biz ziyofat beramiz desa, mani bayram kunim o'sha kun bo'ladi degan ekan. Ana bayram shu bo'ladi. İmon bilan o'lishdagi dunyoda baxt yo'q. Chunki iymoni bor